O, kim bu Sabina Masaj? A? Sizga gapiryapman, kim bu? Yigit, man tanib, san qayerdan topding Sabina Masaj? Kim u? Man tanimayman. Kechqurun telefoningizga qarasam, близкий ga bitta o'zini отметка qilib, qattagi yo'q videolarni qo'yib qo'yibsiz. Gapiring, kim bu Sabina Masaj? Man san прямой imda yo'q eding-ku. Bahromjon 007 man. Sabina Masaj. Izzat. Izzat. Va-ku? E Izzat, uni basta ukajon, nima qilasan mani прямой efirimga kirib olib? Sabina Masajdan yuruvchilar jo'natdi. Mana bu yerda kino Ha. asabiylashib yotibdi. Sal qolyapti ajrashib ketishimga, o'zing tushuntirasan, menga qiziqtirmaydi. Ha, o'tgan safar sizdan qo'pol hazil qildingiz, man chidadim-u. E, to'g'ri, men ham hazillashganman. Bir bo'ldi, qaytib munashini qilma ukajon. E, ko'rdingmi? Men ishonmadim. Qani, Izzatjon menga shu Sabina Masaj profilidan bir yozsinchi. Yozaveradi. Alo, Ha, aka. Izzat, mana bitta kinnoyi mana mazg'avalik qilyapti-da, o'sha Sabina Masaj profilidan yozvor kinnoyingga, i aytgancha oyda oxiri san telefoningni uzib yegani uka. Ha, telefonimni puli yo'q. Telefoningga pul tashlasin, shu kinnoyingga yozvor, ko'yni joyiga tushsin. Запал bo'lmay o'l. Bo'l, yozvoradi aytib berdi. Bering nomerini, men pul tashlab yuboraman. Menga yozsa bo'ldi, bering. Bor uyga kir, ayol kishiga nima bor? Begonani nomerini mani asabimga tegma, mani rashqim birinchi o'rinda turadi. Boshini qiyshaytirib tashlayman. Bu safar epladingiz, lekin baribir tagiga yetaman. Ukajonim, boringga shukur, rahmat sanga ukajonim. Aka, запал bo'lavermang. E to'g'ri uchun endi nima qil, erkakchilikda endi bitta o'zing qarzman sandan. Qachongacha man siz bilan olib chiqib ketaman? Endi iloj yo'q, man qarzman o'zing deyapman uka. Aka, xullas sizga bitta sirni aytaymi? Ha, O'sha Sabina Masaj bor-u. Hop. Man. Ya. Oshxona emas joy yuragingda.